Şu arabası getirip izdivat sakıp çıkan videonu. Boşun hem işçi mi kımadı? En nogrum! Şimdi kamatamız şekilli bir 15 sütken aylan kiladık da halese. Toto bile konuşmasayım, insan insan bile konuşadı. Erteki kana kadar duymadı, maş insan işin çüşüp oldu ki borup komagi. Salle canga teyip gittiler, nogrum olan hakarat kovap çıkıverdi. Nogrum ile salle üçün Allah ki yığa degen bir vasitemez. Topsam bitti bitti kutlar inge ben olsun tepemez salle. Bizden uyge nogrum gelin, gereği emez. Kesinle bası. Nogrumların ortası gibi koyu varama o şey arabacası falan sallanın gıcımlıyım. Şu kızı kendine haber gün. Erke, sinem, katı soladığım paketini kop geçti. Şimdi uzun tepmesem bu miydi? Ha o şey bayanırlığı karatayı tamam. Topsam mezeğini kaçıramam sallanın. İş hangi bitti bitti şapet değil sallan. Orta hala beni bilgenle beledi, kopçili yakışı beledi kimligimi. Nogrum ozu kim? Numu için maskara kovap çişkiri. Menge cevap versin. Assalomu alaykum hammaga. O'rtoqlar tinch, misollar sog' salomat, charchamasdan. O'rtoqlar xabaringiz bor, men o'tgan safar bir guruh vaynerlarga nogironlarni haqorat qilib video olib chiqqan uchun men uzr so'ratgan edim, lekin bu kimlagadir dars bo'lmabdi. O'rtoqlar, men Timur Tagayev blogerman, bir Bahodir akamlar. Assalomu alaykum mahalla do'stlar. Biz video oluvdik bolalar bilan yaqinda, barcha ko'zi ojizlardan, nogironligi bor insonlardan uzr so'raymiz, ko'nglingizga tegan bo'lsa ming bor uzr, kechiringlar. Men Bahodir akamlar bilan ham gaplashdik, bulardan ham uzr so'radim. O'rtoqlar, men bilan hozir gaplashdi, inson xato qildim, tan oldim, boshqa bunaqa video olmaydi deb va'da berdi, xudo xolisa. O'rtoqlar, sizlar ham Alloh uchun kechirib qo'ydi. Ming bor uzr, hammanglar omadinglarni versin. Rahmat Bahodir aka, sizga sog' bo'ling. Blogerman, men oq ko'ylakdagi. Endi qamatamiz shekilli, bir 15 sutkani aylanib keladi, xudo xolisa. Bir yana bir guruh vaynerchilar chiqibdi, nogironligi bo'lgan shaxslarni, aravachadagi nogironligi bo'lgan shaxslarni o'sha aravasiga tepib izdivatsiya qilib olib chiqqan videoni. Bo'ldi, hozir 5 minutda oldingiz bo'ladi. Moshina ham ishchi miqimadi? En nogiron! Kallam bormi, nima qilyapsan? Akajon o'zingizga hech narsa qilmadimi? Qo'lingiz yaxshimi? Menga qara o'rta, bir qism pul topib quturib ketibsanmi? Bitta narsani eslab qol. Toto bilan ko'rishmasa ham, inson inson bilan ko'rishadi. Ertaga qanaqadir tegmadi, mash insonga ishing tushib, oldiga borib qolmagin. Bo'ldi qiz. Men bugun borib ko'rinib kelaman, ukam. O'rta, tinchlikmi? Ukang nima deyapti? Ukamni ko'rib bitta qizga tushib qolgan ekan, uydagilarni bermayman deyapti. Bugun erkaklik g'ururimni yerga urib bo'lsa ham, qizni uydagilarni ko'ndirib kelaman. Hammangi bu haqida gapirmoqdi. Bizani uyga nogiron kelib, kerak emas. Esingda bo'lsa, bir necha kun oldin bitta nogironni dilini og'ritganding. O'shanda men seni ogohlantiruvdim, mashina uchrashtirib qo'ymasin deb. Endi erkaklik g'ururingni yerga urib bo'lsa ham, shu qizni ukangga olib bergin. Erke, seni katta soladigan paketing qolib ketibdi. Endi o'zim tepmasam bo'lmaydi. Videoni ko'rsanglar bilasizlar, men o'sha bir guruh vaynerlarga aytaman. Va o'shunaqa o'rni yo'q vaynerlarga aytmoqchiman. Ba'zi bir salla jonga tegib ketdilar, nogironlarni haqorat qilib chiqaveradigan. Nogironlar salla uchun lak yig'adigan bir vosita emas. Nogironlar salla uchun bir oxirgi darajadagi insonlar emas. Sallani ota-onalaring qanaqa tarbiya bergan bilmadimi sandagi o'rni yo'qlarga? Topsam bitti bitti ko'tlaringga men o'zim tepaman sallani. Nogiron qanaqa bo'ladi? Nogironlarni o'rtasiga qo'yib yuboraman, o'sha aravachasi bilan sallani g'ijimlaydi. Men bu safar ichki ishlar vazirligidan men o'zim iltimos qilaman. O'tgan safar ham baraka topinglar, top berdinglar, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu vaynerlarga ham olib chiqib, endi bu safar 15 sutkaga tiqmasak bo'lmaydi. Bu bunaqalar ko'payib ketdi. Kim et sallaga nogironligi bo'lgan shaxs kelin bo'la olmaydi, kuyov bo'la olmaydi. Yo nogironligi bo'lgan shaxslar masqarami? Men o'sha vaynerlarga qarata aytaman. Topsam mazeni qochiraman sallarni. Ishonga bitti bitti shapat deysanlar. O'rtoqlar, meni bilganlar biladi, ko'pchilik yaxshi biladi kimligimni, qanaqaligimni yaxshi bilasizlar. O'shaning uchun bu ibrat bo'ladi. Nogironni iloji bo'lsa, yaxshisi olib chiqmay qo'ya qolinglar. Nogironlik masalalarini bori. Bunaqa masqara qilib chiqadigan bo'lsanglar, men o'tgan safar aytdim, olib chiqmalaring deb. Boshqa mavzu qurib qoptimi? Tushunmasalaring, bu qiymalaring bunaqa qilib. Men o'sha vaynerlarni topaman. O'sha aravachada o'tirgan qizchani ham
Sen o'zi qanaqa qizsan sen o'zi? Menimcha qiz bola bo'lmasang kerak borib, yo ota-onang tarbiya bermagan senga menimcha. Mana shunaqa bo'lib chiqasanmi? Ani ikkita yigit ahmoq ekan, sanchsan qiz bola bo'lib turib. Ota-onangacha boraman, mahallangacha borib, sharmanda qildirib, o'shani agar seni ota-onangga o'sha gap. Men iltimos qilaman, ichki ishlardan, davlat xavfsizligi xizmati va hokazo strukturadan, prokuraturadan sizlar meni yaxshi taniysizlar, bilasizlar. Menga o'sha insonlarni topib beringlar. Nogiron o'zi kim? Nima uchun masxara qilib chiqish kerak? Menga javob bersin. Butun o'sha nogironlarga javob bersin. O'rtoqlar charchamanglar, sog' bo'linglar.